Yaqub alayhissalom Yusufni akalaridan afzal ko'rmagan. Lekin farzandlariga nisbatan birgina his tuyg'u qanchalik ahamiyatli. Ular Yusuf va uning ukasi otamizga bizdan ko'ra suyukliroqdir deyishdi. Otamiz Yusuf va ukasiga ko'proq hadya bergan deyishmadi, balki ular Yusuf va uning ukasi otamizga bizdan ko'ra suyukliroqdir. Biz bir jamoatmiz, Yusufni o'ldiringlar deyishdi. Bu ularga ma'lum bo'lgan narsa. Yaxshi ko'rish bobida shunchalik bo'lsa, endi ota-onalar farzandlariga hadya ulashda ularni birini-biridan ajratsa nima bo'ladi? Farzandlari o'rtasiga sovuqchilik tushadi. Siylay rahim uziladi. Bu ota-ona qabrda azoblanadi va bu qilmishi uchun qiyomatda ham azoblanadi. Farzandlarning ba'zisiga berib, ba'zisiga bermaydi. Ularni ajratadi. Bu gunoh, harom. Bu joiz emas. Otalar ham, onalar ham farzandlarining haqida Allohdan qo'rqmoqlari lozim. Farzandlar aloqalarini uzyaptilar. Aka singlisi bilan, singil esa akasi bilan gaplashmayapti. Nega? Otam senga berdi, menga bermadi, deyapti. Nima uchun ota bunday qildi? Axir og'a-inilar o'rtasida husumat va yuz ko'rmaslik sodir bo'ladi-ku. Mana shu zolim ota yoki zolim ona sababli o'rtalarda siylay rahim uziladi.